Ma doramni yesiniz. Kesiliniz 100% saqayto degan hech qaysi tiyip emas. Hozir 80 qalchini aldırı 15 kun shogird tuğanlama tibib, Urumchida 15 kunlik uzuqliq shunasini o'qib kelganlama tibib, uyda 2 parcha kitoblarni o'qib qo'yganlama tiyiplab ketdi. Hozir do'yinda menga o'xshash so'z aytganlarni gapini anglabma tiyiplab ketgan ko'rmang bolalar. Hozir ham böyle o'z-o'zimizga tiyiplab ketdi. Tiyip degan zoti qanday narsa u? Qanday kasb u? Bizning tibobatchilikni uncha xunuklashtiribyotgan tuqqanlar. Do'rgar bo'lsin, tibib bo'lsin. Sog'lomlik yetakchisi olsun. Bir yerde hemmini umaç kılıp tibib degan bir narsaga günah to'g'panoq balani bir atib qo'ymanglar. Bu tibobat degan bu kasbninki egisi bo'lgan odam eng oz degan chaqda biratal ustozning yanında eng oz degan chaqda 8-10 yil shogird turish kerak. Bir do'rgar 80 qalchi bilay desam 80 qalchi olganda oz degan chaqda 3 yildan 5 yil o'tib turish kerak. 10-15 kunlik bir kurslarga berib tiblab kelsanglar, do'ylarni to'la to'xtamay o'sha u kasal ma do'rab, bu kasalga foyda qildi, ma bunda kasal degan gapni asosan öz aldığınlığa toxtumay kesal davalasanglar, texe ba'zanlarning maydonlarga mushlab texe cevabını 100% saqaytib etme. Oqqan rakini saqaytib etme. Xotirjam bilan 15 kunda 20 kunda sizning kasalingiz tamamen yaxshilanib ketadi deb qo'rqmay, qop yurak bilan so'zlaysizlar. Haqiqiy tibib odatdagi bir zokam kelsima, men kasalingizni 100% saqaytibman demaydi. Sabab qilib baqay, mushu do'ramni ishlatib peqin kirib baqay deydi. Şuna ecdatlarımız degan jallat tig'i bilan o'ltirguchi zolim bo'lsa, yolg'on soxta tibib zahar bilan o'ltirguchi qotildir orada. Bu yerda nurg'unlarimiz chiqdi tor dunyosida. Bu tibib soxta, ma tibib anda, ma tibib bunda deb. Bu yerda bu tibibmi emasmi? Do'rgarmi bu? Ya sog'lomlik yetakchisimi? Yoki bo'lmasa qo'lida haqiqiy davlat e'tirof qilgan doktorlik salohiyat kinishkisi va tibibmi? Yoki bo'lmasa 15 kunlik kurs o'qib kelgan tibibmi? Ayirib uningdan gap qilgan tuqqanlar. Bu qalaymaqa qilyapmayli o'zimizningki bu bibaha güher kasbimizni iç-içinden sesitmayli. Besinli qopab, ma tiyip saxta ekan. Besinli qopab, men ma 100%lik saqaytibman deb chiqsa. Besinli qopab, men ma dunyoda davo yo'q desaldi, men saqaytibman deb chiqsanglar. Unda bu kasbda 10 kun, 15 kunlar o'tab jambaqatga ish emas. Uyg'ur tibobat mush kasb bilan men shug'ullanayotganim 24 yil bo'ldi. Men hozir qadar oldimga kelgan bir tal zokan nima men saqaytib o'tib 100% xotirjam bilan deb baqmadim. Oldimga kelgan ig'i yuqori qon besim, diabet kasalliklarini hargiz g'ayri tibobat doğrusu tashib o'tib, mening do'ramni deb baqmadim. Nurg'ulga oqqan raklar keldi. Nurg'ulga ig'i kasallik keldi. Yana ham g'ayri tibobatga buyurdi. Unda bu ishlarni bir g'oyibulashtirib unda qilib etmang. Yana bir deydig'ini sog'lomlik yetakchisi 86dagi do'rgar, ma tibib degan odam davolayotgan odamning ismini tibib deytmaz. Mushunga o'xshash 3 xil liniyada mengayotgan odamni birini almashtirib dekanda aralashtirib umashday qilib sizlar tibib deb atayman. Haqiqiy tibib bilan soxta tibibni bek oyog'ini kap kelsa, bu jamiyat ishidagi ushoq tibiblarni orasida pildirlab yurmaysizlar. Viloyat shahar noy darajalik hukumat iqtidorchilik milliy jungiy tibobat doktorlari bizdan. Mana haqiqiy tibib shu yerda bor. Haqiqiy doktor shu yerda bor. Qaysi soxta, qaysi jingdab orib o'tishning hojati yo'q. Davlat igilikidagi har qanday Uyg'ur tibobat doktorxonalariga kiringlar, shu yerda haqiqiy tibibni topa olasizlar. Haqiqiy nazariyani bilgan tibibni topa olasizlar. Haqiqiy amaliyotni necha 10 yil o'rgangan tibibni topa olasizlar. Do'rgarni topa olasizlar. Shunga biz bu yerda sog'lomlik yetakchisi 80 qalchilninki ancha-muncha bu yerdagi nazariyaga asosanliklarni bu soxta ekan, mavjin ekan, ma to'g'ri ekan, ma xato ekan deb argan bo'lsak, bir odam bilan kesmaydi. Tarixga ega jungiy tibobat nazariya asoslarimiz sizning qulog'ingizda gumron bo'lib ketmas.